Ramazon! Muhabbat ne desang, ko'ngil armon. Ey, basharingizga labbay, jannatim tog'a. Ramazon, ana shovqini yaloq jo'ram kelyapti ekan. Meni ko'kka tushirishi mumkin. Men senga nima aytsam, qolmagan tog'a, yo'q tog'a deb tur. Tushundingmi? Bo'ldi, tog'ajon. O'tgan hafta qop ustida yettita piyoz turuvdi. Oltita qop to'lik. Ey, долбоёб tog'a. Jim. O'zbek kino. Piyoz nima qilasan sen? Jamiz jo'ra, zagsga. Ey jo'ra, yoqtirmasang, gezrayib kelib yaxshi ish qilibsan-da lekin. Hazilni ham olasan. Ha, xayr, baq qo'y. Endi kelibsan, nima ovqat qilsan? Ayt. Tashkilotmi, do'stim? Aha. Chiroyli osh chaqsin kelinga, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ramazonga tan yetkazadi. Ha, давай. Jubkashida u. Ramazon, Roma! Atli tog'a. Ramazon, yangangga bitta чётко osh chaqsin, a? Osh pishguncha tursa shashishsa nima deyapti? Ha, maktabni oldiga borasizdan kuska o'ychadan olib keling. Xo'pmi? Gazlang. Bo'ldi, tog'a. Men mo'ylovni oldim. Sovqotdi. Shovqin. Jo'ra, o'zi senga mehmon qilmoqchi emas edim. Mana долбоёб jiyanimga aytdim, nima desam, yo'q deb ayt dedim. Bu долбоёб qarang, shashlik vash. Ey, o'zim yemaganman buni, ey. Hamma narsa заказ qilishadi, billah. Men yedim. Tog'a. Ha, jiyan? U nima menga betib aytyaptimi? Tentak. Jo'ra, pichillagan odam quloqqa sira pichillaydi-da, eshitib o'tiribdi ko'p.